Keldim, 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 ja kutib qolgan bo'lsangiz. Qandaysiz? Yaxshi, rahmat, o'zingiz yaxshimisiz? Qo'lingizga nima oldingiz? Shunchaki gul, chiroyli ekan. Bir kichkina gul sizga yarashmayapti, Farina. Bunday o'ylab qarasam, bitta momaqaldiroq kichkina gul berdim. Shu. Oliyjanob ishq naqadar bebaho, oliyjanob ishq ko'nglimga marhabo, oliyjanob ishq. Marhamat, oling. Rahmat. Shu sizga. Pulini to'lab ketishim kerak, a? Ya. Yo, to'lab ketishim kerak edi, to'g'ri? So'nggi tuguniga joyga qo'yib ketsangiz bo'ldi. Yo, olib beraymi? Yo'q, mana qarang. Olib bersam, uyga olib ketasizmi? Yo'q. Men oling. Oling, mana, azizlar, mana. Uyog'ini isboti bilan ko'rasizlar. Men akalarga pulni beraman. Yuring, Baxti aka. 98 60. Bir marta. Hayotda bir marta menga gul olib berdilar. Xursand bo'ldim lekin. Chunki kutmagandim Abbosdan. Oliyjanob ishq naqadar bebaho.